Hamma mashina yuradi, lekin ba'zilari keladi. BMW 340L Night Sport keladi, qaraydi va yuragingizni zabt etadi. Bugungi обзор ni boshladik. Bu rang turmalin, tanlov emas, bu bayonot. Ko'chalarda jim yuradi, lekin ko'zlardan umuman qochmaydi. 592 kilometr, har zaryadda 503 soniyada so'nmaydigan hayajon. Ichida Harman Kardon akustikasi, tashqarida to'liq sukunat. Bu elektr, lekin yuragingizni portlatadi. Bu charm emas, bu yuksak did. Har bir chiziq nemis an'anasi bilan tortilgan. Eco Pro rejimi tejamkorlik uchun, komfort rejimi har kuningiz uchun, sport rejimi esa yuragingizni urdiradi. Head-up display, kerakli ma'lumotlar ko'z oldingizda. iDrive 9, barmoqlaringiz bilan boshqariladigan aqlli markaz. Har burchakda ambient yorug'lik. Bu yerda jim detallar gapiradi. BMW 340L Night Sport bu tezlik emas, bu pozitsiya. Sotib olmasangiz, orzu qilasiz. Orzu qilmasangiz, kechirasiz. Test drive ga yoziling. Batafsil ma'lumot izohlarda. Keyingi обзор da ko'rishguncha.